trapetsiya biz o'tgan darsimizda parallelogram haqida gaplashgan edik ana endi biz trapetsiyani o'rganamiz trapetsiya qanaqa shakl e, ikki tomoni parallel bo'lgan shaklga biz trapetsiya deymiz ya'ni bu holatda faqatgina ikkita qarama qarshi tomoni parallel bo'lishi kerak ya'ni dc s a b ga parallel bo'lyapti bu yerda d s parallel a b deydigan bo'lsak quyidagicha yozamiz ya'ni ikkita to'g'ri chiziq qo'yadigan bo'lsak bu tomon bu tomonga parallel degan ma'noni anglatadi va a va b s tomonlari parallel bo'lishi kerak emas va ular teng yoki unaqa hech qanaqa shart bo'lishi kerak emas shunchaki ikkala tomon parallel bo'lsa bo'ldi bu trapetsiya shakli deymiz trapetiada ham xuddi shunday ya'ni b burchak bilan bu burchakni qo'shadigan bo'lsak ikkalasi yig'indisi bir yuz sakson gradusga teng bo'ladi demak bunda ham ikkita bunday ikkita diagonal bor diagonallari katta va kichik diagonal bo'lishi mumkin ya'ni ular har doim teng bo'lmaydi va bo'linish nuqtasida hech qanaqa ikkiga bo'linish yoki shunga o'xshash narsalar bo'lmaydi faqatgina o'sha bo'linish nuqtasida keyinchalik ko'ramiz uchburchaka o'xshashligiga qo'llangan holda ko'p misollar bor uni ham ko'ramiz mana shu parallel tomonlar dc va ab tomonlar asoslar deyiladi trapetsiya asoslari deyiladi asoslari odatda kattama katta asosni b kichik asosni esa a deb belgilashadi de. va biz trapetsiya haqida umumiy holatda yana bir narsa bilishimiz kerak uning o'rta chizig'i o'rta chiziq deb o'rta chiziq deb trapetsiyaning yon tomonlarini teng ikkiga bo'lib yon tomonlarini o'rtalarini tuslashtirib tutashtiruvchi to'rt chiziqqa trapetsiya deyiladi va trapetsiya o'rta chizig'ini l bilan belgilashimiz mumkin topish uchun asoslarini qo'shib ikkiga bo'lib qo'yadigan bo'lsak o'rta chiziq uzunligi kelib chiqadi o'rta chiziq o'rta chiziq bu yerda l parallel bo'ladi dc ga demak va parallel ab deb qo'yishimiz mumkin ya'ni o'rta chiziq asoslarga parallel bo'ladi ya'ni o'rtalarni tutashtirib shunday tutashtirib o'rtalarini tutashtiradigan to'r o'tkazadigan bo'lsak bu ab asoslarga parallel bo'ladigan chiziq bo'lar ekan va ularning yig'indisining yarmiga teng bo'ladi bu trapetsiya haqida umumiy holat umumiy ma'lumotlar edi ana endi biz odatda e, trapetsiyani turlarga bo'lishimiz mumkin odatda uch turga e, birinchi turi mana shu umumiy holdagi tur ya'ni a va b asoslar bor yon tomonlar teng emas ikkinchi holat ikkinchi e, demak birinchi deb qo'yib qo'yaylik mayli teng yonli trapetsiya haqida gaplashaylik teng yonli trapetsiya ko'p misollarda keladi bu teng yonli trapetsiya nomidan aytib turibdi e, yon tomonlari teng bo'ladi demak o'sha bizga a va b asoslar bor yon tomonlarini esa qanaqadir s bilan belgilashimiz mumkin bu holatda s teng bo'ladi yon tomonlarga ikkinchi holatdagi umumiy holatda e, to'g'ri burchakli trapetsiya deymiz ya'ni uning ikkita burchagi to'g'ri burchakdan iborat bo'lgan trapetsiyaga to'g'ri burchakli trapetsiya deb aytamiz mana to'g'ri burchakdan iborat bo'lgan trapetsiya tizib oldik mana bu holatda ham a demak b deyishimiz mumkin mana h bilan belgilashimiz buni s bilan belgilab qo'yishimiz umkin umuman olganda farqi yo'q qani o'zimiz ixtiyoriy harf bilan belgilashimiz mumkin mana o'sha trapetsiya demak tarifiga to'g'ri kelib turibdi qarama qarshi tomona parallel bo'lib turibdi ikki holatda qaraymiz ana endi bu um, ikkala holatda ham o'rta chiziq xuddi shunday topilaveradi ya'ni mana o'rta chiziqni topish hamma trapetsiyalar uchun umumiy ana endi mana bu teng yonli va to'g'ri burchakli trapetsiyaning o'zining xossalarini o'rganishni boshlaymiz mana bizga teng yonli trapetsiya berilgan bo'lsa o'shaning bitta balandligi tushirilgan bo'lsin balandlik tushiradigan bo'lsak mana bu yerda ikkita kesma ajraldi mana bitta kesma va mana ikkinchi kesma bo'ldi ya'ni mana shuikkita kesma ajraldi mana bu yerda bitta kesma bo'ldi va mana bu yerda ikkinchi kesma bo'ldi demak teng yonli trapetsiya bo'ldimi demak mana bu katta kesmamiz a qo'shilgan b taqsim ikkiga ikkinchisi esa b ayrilgan taqsim ikkiga teng bo'ladi ya'ni mana bu trapetsiyalar ayirmasining yarmiga teng bo'lar ekan balandlik tushirilganda kichik kichik kesmacha balandlik tushirilganda katta kesma katta kesmamiz nima bo'lar ekan trapetsiyalar asoslarining yarmiga teng bo'ladi ya'ni o'rta chiziqqa teng bo'lib qolar ekan mana bu yerda b minus a deb yozganimizning sababi b bu yerda katta asos bo'lyapti katta asosdan kichik asosni ayirib ikkiga bo'ladigan bo'lsak balandlik ajratgan kichik kesmaga kelib chiqar ekan uh, katta asos katta asosga kichik asosni qo'shib ikkiga bo'ladigan bo'lsak balandlika ajratgan katta kesma kelib chiqar ekan bu demak tengyonli trapeziyalarda eng asosiy xossalardan biri bu eng ko'p misollarda ko'p uchraydi ana endi to'g'ri to'riburchakli uchaburchaklar qanday keladi asosan mana mana bunday orqa mana shuni ikkinchi tomondan ham demak balandlik balandlikqa tushirish orqali ishlanadigan misollar keladi ya'ni misol uchun aytadigan bo'lsak aytadi shartda to'g'ri burchakli trapetsiyaning bitta o'tkir burchagi qirq besh gradusga teng xo'sh qaraymiz mana mana o'chirib tashlaylik qayerda bitta u't, o'tkir o'tkir burchak bor o'tkir burchak faqatgina mana shu yerda bor ya'ni qolganlari bu to'g'ri to'g'ri burchak bu esa o'tmas burchak bo'lib turibdi bizda shart to'g'ri demak to'g'ri burchakl trapetsiyning bitta o'tkir burchaki qirq besh gradusga demak mana bu qirq besh gradusga kelgnligini bilamiz va va uning balandligi ikkiga teng bo'lsa uning katta yon tomonini topi toping deydi ya'ni mana bitta yomon tomon balandlik o'zi bo'lib turibdi ikkiga bizdan katta yon tomonni so'rayapti ya'ni mana bu sning qiymatini topish so'rayapti xo'sh qaraymiz mana bu qirq besh gradus bo'lsa e, mana bu mana bu y to'qson gradus bo'lib tushadi to'qsondan qirq beshni aladigan bo'lsa bu ham qirq besh gradusga tenglik tengligi kelib chiqadi demak mana bu yerda teng yonli to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'lar ekan bundan ikkiga tengligi pifagor hosilasini qo'llaydigan bo'lsak ya'ni pifagor teoremasini deymiz demak ikkining kvadratiga ikkining kvadratini qo'shib ildizdan chiqaramiz ikki illizda ikkiga ya'ni uning yon tomoni kelib chiqadi demak o'sha to'g'ri burchakli trapetsiyada asosan mana shu ikkinchi demak buni parallel ko'chirish deymizmi yoki bu uchidan ham balandlik tushirish orqali misollarni ishlab ketaveramiz teng yonli trapetsiyada esa mana bu eng asosiy xossa bo'ladi ya'ni balandlik tushirganda kichik asos bunga teng bo'ladi kichik bo'lak aniqrog'i katta bo'lak esa bunga teng bo'ladi xo'sh ana endi keling bir ikkita misollar ishlaylik mana misolda misol bir deb qo'ya qolamiz demak birinchi misolga qaraymiz aytilyapti shartini yozaman demak teng yonli trapetsiya teng yonli trapetsiya teng yonli trapetsiya uh, uning perimetri 36 ga teng va o'rta chizig'i ga teng bo'lsa bizdan yon tomonni topish so'raladi. xo'sh tezgina demak albatta geometrik misollar ishlaganimizda chizma orqali ishlaymiz mana biz teng yonli trapetsiyani tizib oldik bizda aytilyapti yon tomon bor ekan asoslarini ham belgilab oldik uning perimetri o'ttiz oltiga teng ekan xo'sh perimetr nima bo'ladi a qo'shilgan b qo'shilgan ikki s bo'ladi ya'ni barcha tomonlar yig'indisi o'ttiz oltiga teng va o'rta chizig'i bu yerda a qo'shilgan b taqsim ikkiga teng bo'ladi o'nga bizdan esa shu sistemada s ni topish so'ralyapti ya'ni shartini yana bir takrorlayman teng yonli trapetsiyaning perimetri o'ttiz oltiga o'rta chizig'i esa o'nga teng bo'lsa uning yon tomonini topish so'ralgan edi mana bo'ladigan bo'lsa a bdan bu yerdan a plus b ni topib olishimiz mumkin a plus b yigirmaga teng bo'ladi a plus b ni o'rniga qo'yib yuboradigan bo'lsak yigirma qo'shilgan ikki s barobar o'ttiz oltiga teng bo'ladi bu yerdan esa ikkisi o'n oltiga c esa ga teng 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 bo'ladi sakkizga teng bo'ladi xo'sh ana endi qaraymiz mana o'zi bizdan yon tomonni topish so'ralgan edi mana yon tomon sakkizga teng deb ishlab qo'ydik ikkinchi misolda ham ko'rib ketaylik bitta ko'p kelib qolishi mumkin ya'ni qaraymiz bizga berilgan misol shartiga ko'ra mana teng yonli trapetsiyani chizib olamiz xo'sh teng yonli trapetsiya teng yonli trapetsiyada bitta diagonal bo'ladi deymiz ya'ni ikkita diagonal bo'ladi o'sha diagonal uzunliklari teng o'zaro teng bo'ladi va bizga shartga ko'ra olti va o'n sakkizga teng bo'lgan hamda diagonali o'n ikkiga teng bo'lgan teng yonli trapetsiya berilgan diagonal o'n ikkiga teng bo'lgan trapetsiya berilgan ana endi qaraymiz bizdan savol so'radi so'raladgan mana shu kesish nuqtasida qanday kesmalarga ajraladi ya'ni mana bu kesmani qanaqadir x kesma deydigan bo'lsak bu tomon bu kesma nima bo'ladi diagona o'n ikkiligida o'n ikki minus iks kesmagga teng bo'ladi bizda mana shu x va o'n ikki minus ks kesmalarning uzunliklarini topish so'ralgan e'tibor beramiz mana bu burchak bilan bu burchak nima bo'ladi teng bo'ladi chunki bular vertikal burchaklar bo'lyapti mana bu burchak bilan esa bu burchak teng bo'ladi chunki bular asoslar parallel ichka almashinuvchi burchaklar bo'lyapti mana bu burchak bilan esa bu burchak teng bo'ladi e'tibor bergan bo'lsangiz mana sariq bilan chizib qo'yaman mana biz bu uchburchak va mana bu yerda ikkita uchburchak hosil bo'ldi bularning barcha ichki burchaklar barcha burchaklar deya qolaylik o'zaro teng bo'lib qoldi ana shunaqa holatda nima bo'ladi deganda o'xshash uchburchaklar hosil bo'ladi de deyilgan edi e'tibor beramiz mana bu uchta chiziq bilan en, chizgan endi uç, u... o'sha yerda uchburchak o'xshashligini qo'llaymiz mana bu uchta chiziq tizilgan qarshisi nima turibdi x turibdi x ni mana kichkina uchburchak tomonidan boshladik ya'ni uchburchak o'xshashligini qo'llashni demak uchta chiziq tomon davomida x turibdi endi uchta uchta chizilgan demak burchak tomonida o'n ikki ming turibdi kattada o'n ikki minu ana endi mana bitta tomonda kichik burchakda olti bitta chizilganda kichikb katta uchburchakda o'n sakkiz turibdi mana bundan x ni topish muammo bo'lmaydi buni oltiga qisqatib bir uch bo'ladi proporsiya demak x shaklida ko'paytiradigan 3x barobar bo'ladi 12 ikki minus ksga to'rt xs barobar 12 ga x, x barobar 3 bo'lyapti hozirgi holatda ya'ni bizda 3 ga teng ekan 3 va 9 deymiz 3 va 9 deb javob berib qo'yamiz ya'ni 3 va 9 bo'lgan kesmalarga ajralyapti xo'sh bu demak keng juda ko'p qo, qo'llan kerak bo'lib qoladi misollar ishlayotganngizda ana shu mana shu yerda o'xshash uchburchaklar hosil bo'layotganini ko'rishingiz kerak misol demak uchinchi misol ana endi bu misolni ishlashimiz sabab har doim ham misol uchun hozir trapetsiyaga doir mavzular ishlayotgan bo'lsangiz kitobdan faqatgina o'sha trapetsiya demak bo'limiga doir bilimlarni talab qilmaydi o'shangacha o'rgangan bilimlaringizni ham qo'llashingiz kerak bo'ladi mana misol uchun bitta shart berilgan mana o'ttiz gradus mana burchakni alfa gradus gradusde demak misol sharti quyidagicha demak bizga teng yonli trapetsiya teng yonli adashmasam teng yonli ha teng yonli trapetsiya berilgan uning kichik asosi to'rtga uh, yon tomoni esa to'rt ildizga uh, to'rt ildizda ikkiga teng aytyapti uning bir diagonali diagonal yon tomon bilan o'ttiz gradus katta tomon bilan esa alfa gradus hosil qiladi bizdan alfani topish so'ralgan bu teng ongli uchburchakda bo'ladi. e'tibor beramiz mana bu tomon bu tomonga parallelligidan mana burchak ham alfaga teng bo'ladi ana endi e'tibor beramiz alfani topish kerak bo'ladi. bir qaraganda qi biroz qiyinday bo'ladi ya'ni trapetsiya haqida bilgan ma'lumotlarga ko'ra lekin biz trapetsiyani emas balki no, undanoldin shungacha bo'lgan barcha mavzularni bilib bar mavzularga doir bo'lgan bilimlarni ishlatib bilishimiz kerak xo'sh biz e, sinuslar teoremasi degan teoremani o'tgan edik unga ko'ra e, a taqsim sinus alfa teng b taqsim sinus beta teng s taqsim sinus gamma edi ya'ni bu holatlarda a b slar tomonlar e, mana shu alfa beta gammalar esa shu tomonlar qarshisidagi aniqroq shu tomonlar qarshida demai shu burchaklar mos burchaklari bo'lyapti bo'layotgan edi ana endi mana shu sariq yani, bilan belgilab qo'yamiz mana shu uchburchakka qaraydigan bo'lsak mana shu shuuchburchakka qaraymiz o'sha shuda demak qaysi teoremani sinuslar teoremasini qo'llaymiz xo'sh to'rt ildizda ikkini sinus alfaga nisbati teng bo'ladi to'rt taqsim sinus o'ttizga nisbati ya'ni mana bu to'rt ilizda ikkini sinus alfaga nisbati teng bo'ladi to'rtni sinus o'ttizga nisbatiga ana endi bundan sinus alfani topish muammo bo'lmaydi sinus alfani topadigan bo'lsak to'rt ildizda ikki ko'paytirilgan sinus o'ttiz taqsim o'ttiz taqsim to'rt bo'lyapti to'rtlar qisqarib ketadi sinus alfa esa sinus o'ttiz gradusda bir taqsim ikkiga teng ildizda ikki taqsim ikkiga teng bo'lyapti teng ildizda ikki taqsim ikkiga teng bo'lyapti alfa bu yerda demak bunaqa gradusligi o'tkir burchakligi aniq o'tkir burchak bo'ldimi alfa qirq besh gradusga teng bo'ladi chunki faqatgina qirq besh gradusda ya'ni o'tkir burchak bo'lganda ildizda ikki taqsim ikkiga teng bo'ladi sinus mana biz alfa burchakning qiymatini topib oldik demak shu bilan trapetsiya bo'limi trapetsiya emas emasdeak trapetsiya mavzusi tugaydi